Xo'p, demak, Geometry 0 dan ikkinchi darsimiz parallel to'g'ri chiziqlarda burchaklar mavzusi. Xo'p, bu mavzuni boshlashdan avval biz ikkita tushunchani takrorlab ketamiz. Demak, bular nimalar? Birinchisi bu vertikal burchaklar. Qarang. Birinchi holat bu vertikal burchaklar nima edi? Vertikal burchaklar. Vertikal burchaklar o'zi men shunday ta'rif berib ketgandim ularga. Qarama-qarshi teng burchaklar o'zi umuman holatda vertikal so'zini eshitdikmi? Biz teng burchak haqida xayolimiz kelishi kerak. Qanday bo'ladi desa, bu ikkita to'g'ri chiziq mana kesishadi. Demak, ikkita to'g'ri chiziq kesishadi mana. Mana shu ikkita to'g'ri chiziq kesishda bizga ikkita qarama-qarshi burchaklar hosil bo'ladi. Ikki xil qarama-qarshi burchaklar hosil bo'ladi. Mana shu kesishgan joyida qarama-qarshi mana bitta burchaklar, keyingisi bu tarafida ikkinchi qarama-qarshi burchaklar. Mana shu tarafdagi burchaklar ikkalasi bir-biriga teng. Qanday holatda teng? Mana. Demak, mana bu taraf alfa bo'lsa, shuni qarama-qarshisidagi burchak bu taraf ham alfa. Agar bunisi beta bo'ladigan bo'lsa, shuni qarama-qarshisi mana qarama-qarshisidagi burchak ham demak beta bo'lar ekan bizga. Beta. Ya'ni nima demoqchimiz? Alfani o'rniga qandaydir 30 gradus keladigan bo'lsa, qarama-qarshidagi tomonni burchak ham 30 gradus bo'ladi. Betani o'rniga qandaydir 150 gradus keladigan bo'lsa, beta bunisi ham nechaga teng bo'lishi kerak? 150 gradusga teng bo'lar ekan. Mana shu holatda qarang. Endida alfa bilan betaning yig'indisi 180 gradusga teng bo'lishi kerak. Nega? Qarang, ikkita to'g'ri chiziq kesdi. Ikkita to'g'ri chiziq kesdi. Mana shu yerda mana shu holatdachi mana bitta to'g'ri chiziq, mana shu to'g'ri chiziqning bir tarafida yotib qoladigan burchaklar bo'ladi bizda. Ular qaysi burchaklar? Xo'p, agar mana buni biz alfa deydigan bo'lsak, shuni qarama-qarshisidagini ham biz aytdik alfa deymiz. Endi bu tarafini agar biz beta deydigan bo'lsak, qarama-qarshisini ham beta deymiz. Agar e'tibor bersak, mana highlight qilgan to'g'ri chizig'im har doim bu 180 gradus. O'zi umuman to'g'ri chiziq 180 gradus. Unda demak yotgan burchaklar agar ikkitaga bo'ladigan bo'lsa, ularning yig'indisi 180 bo'lishi kerak edi. Demak, bizga alfa bilan betaning yig'indisi ham nechaga teng ekan? 180 gradusga teng. Mana shu tushunchani biz tushunib olishimiz kerak. Endi ikkinchi tushuncha nima? Ikkinchi tushuncha bu burchak bisektrissasi. Ikkinchisi burchak bisektrissasi. Demak, burchak nimasi ekan? Bisektrissasi. Demak, burchak bisektrissasi nima degan? Burchak bisektrissasi o'sha burchakni teng ikkiga bo'luvchi to'g'ri chiziq. Tushunali? Bisektrissa so'zi keldi, biz teng ikkiga bo'lishni tushunishimiz kerak. Burchakni teng ikkiga bo'lishni tushunamiz. Mana aytaylik, bitta burchak bor, Burchak chizib olamiz. Mana bitta burchak. Xo'p, aytaylik, mana shunday taxminan shunday bo'lgan. Endi mana shu burchakning bisektrissasi qanday bo'ladi desa, shuni teng ikkiga bo'ladi. Teng ikkiga bo'lib chiqadigan to'g'ri chiziq. Mana shu bisektrissa bo'ladi. Mana shu bisektrissa. Demak, mana shu to'g'ri chizig'imiz nima ekan? Bisektrissa deb nomlanar ekan. Trissa. Hop. Bisektrissa. Tushunali? Mana shu bisektrissa ekan. Mana bu burchagimiz jami aytaylik 60 gradus. 60 gradus yoki shu alfa deylik. Alfa deylik, shu 60 gradusga teng. Demak, mana bu har bir alfa taqsim 2 ga bo'linadi. Teng 2 ga bo'lib qo'yar ekan. Teng 2 ga bo'lar ekan. Qaniydir 60 ni 10 yo 50 qilib 2 ga bo'lmas ekan. Teng 2 ga bo'lar ekan. Demak, bunisi ham 30 gradus, bunisi ham nima ekan? 30 gradus. Mana shu asosiy ikkita tushunchani tushunib olishimiz kerak. Endi qarang. Xo'p, buni tushundik. Endi asosiy mavzuga o'tsak ham bo'ladi. Xo'p, boshladik demak. 3 qilib nomer qo'yaman, farqi yo'q. Mana aytaylik
ikkita bizning mavzuyimiz o'zi bugun parallel to'g'ri chiziqlarda burchaklar. Parallel to'g'ri chiziqlar qanday? Bizda ikkita parallel to'g'ri chiziq bo'ladi. Har doim shunaqa, ikkita parallel to'g'ri chiziq bo'ladi. Uni uchinchisi kesib o'tadi. Uchinchisi to'g'ri chiziq mana. Uchinchi to'g'ri chiziq kesib o'tadi. Mana shu uchinchi to'g'ri chiziq kesib o'tgan holatda bizda ba'zi burchaklar bir-biriga teng. Ya'ni shunday burchaklar bor, bir-biriga teng. Bular qanday? O'zi hammasi bizga ana qo'shni burchaklar xossasidan kelib chiqqan. Qo'shni va vertikal burchaklar. Biz shu qo'shni burchaklar nimaligini va vertikal burchaklar nimaligini bilsak bo'ldi. Qo'shni burchaklar endi avvalgi mavzuda ko'p gapirildi. Xo'p, qo'shni burchaklar nima desa, mana bu yoqda qandaydir alfa burchak bo'lsa, aytaylik, mana shu alfa burchak. Alfa yo'q, nomerlar yozaylik-da. Mana bu 1 degan burchak bo'lsin-a. Raqam bilan yozmoqchiman, nomini 1. Shunga qo'shni burchak buni yonidagi burchak bo'ladi. Qo'shni bo'lib turibdi bu ikkinchisi. Tushunarli? Mana bu tarafda 3, mana bu tarafda 4, mana bu tarafda 5, bunisi 6, bunisi 7 va 8 degan bizda 8 ta burchak hosil bo'lyapti yoqda. Mana shu 8 ta burchaklarni qaysilari teng? Vertikal burchaklar xossasidan qarang. Vertikal burchaklar xossasidan bizga teng burchaklar qaysilar? Vertikalligida mana bu qarang-da mana bu bizga ikkita to'g'ri chiziq kesishdan hosil bo'lgan burchaklar, ya'ni vertikal burchaklarni eslatyapti. Demak, bunda teng burchaklar bor edi. Men shunday narsa bilan demak sizlarga o'rgatmoqchiman. Mana shunday bitta chiziq o'tkazaman. Sal o'xshamay qoldi. Demak, mana shunday chiziq o'tkazaman. Bir taraflama. Bitta yo'nalishda ikkita chiziq o'tkazaman. Mana. Ko'ryapsizmi? Mana shu ikkita chiziqdagi barcha burchaklar teng bir-biriga. O'zi bittasidagina vertikal burchaklar xossasidan kelib chiqib turibdi. Mana 1 bilan 3imiz 1 bilan 3 burchagimiz vertikal burchaklardan qarama-qarshi taraflarda turgan burchaklardan o'z-o'zidan burchak 1 bilan teng bo'lib qolyapti burchak 3. Nega 5 bilan 6 bilan 7 ham bularga teng? Chunki mana shu umumiy mana bu burchaklarni shunday ko'chirib o'tkazib qo'yapti-da, bunday olganda, bu taraf 5, 6, 7, 8 larga ko'chirib shuni ustma-ust tushirsak bo'ladi. Ustma-ust tushirsak o'shalar bilan bir xil tushadi. Demak, bu teng ekan burchak 6 ga va bu teng ekan burchak nechiga? 7 ga teng ekan. Mana burchaklar bir-biriga teng. Endi boshqa yo'nalishda yana bitta kesim chiziq o'tkazaman, qarang. Bu yo'nalish, ya'ni teskari yo'nalishda, lekin mana ikkita yashil chizig'im bitta yo'nalishda. Yashil chiziqlar bir yo'nalishda ikkita chiziq o'tkazdim. Ana shu to'g'ri chiziqlar ustida yotgan burchaklar bir-biriga teng. Ketdi. Demak, bu yoqda qaysi burchaklar turibdi? Burchak 2 bu teng ekan. Xo'p, burchak 4 ga, demak bu teng ekan. Burchak 5 ga va burchak 5, xo'p, burchak 5 ga va bu teng ekan burchak 8 ga teng ekan. Mana bu burchaklarning barchasi nima ekan? Bir-biriga teng ekan. Xo'p. Keyingi holat, endi mana shu vaziyatda bitta misol ko'rsatib ketmoqchiman. Mana. Bitta chizamiz. Endi bizga burchakni bergan bo'lib, qolgan burchaklarni o'zimiz topib olamiz. Ana shunday holat, ha? Bitta burchak berilgan bo'lsin, aytaylik, mana shu yoqda bitta burchak berilgan bo'lsin. Mana shuni aytgan bo'lsin, bizga 100 gradus deb qo'ysin. Qanday topamiz? Shu kesim burchaklar kesim holatini ko'rdik hozir, yana bir yo'nalishda chiziq o'tkazib olamiz. Bitta yo'nalishda bo'lgan chiziqlar o'tkazib olamiz. Men mana shu 100 ni ustidan chiziqlar o'tkazib olyapman. Demak, mana shu nima ekan? Barchasi bir-biriga teng ekan. Xo'p. Bu 100 bo'ladigan bo'lsa, demak bu taraf ham nima ekan? 100 gradus ekan. Demak, mana bu taraf ham 100 gradus ekan. Shuni ham bu taraf ham nechaga teng ekan? 100 gradus ekan. Endi mana bu ikkalasi qo'shni burchak emasmi? Ha? 100 bilan mana yondagi burchak qo'shni burchak. Qo'shni burchakligidan ular yig'indisi 180 ga teng bo'lsa, bu 80 mi? Endi teskari tarafdan ham xuddi shunaqa
kesim o'tkaza oladigan bo'lsak, bir xil yo'nalishdagi chiziq o'tkaza oladigan bo'lsak, mana bu yoqqa teng. Demak, bu tarafim necha gradus? 80 gradus. Shunga mos mana. Mana bu holat. Bu yoq ham 80 gradus. Bu tarafim nima gradus ekan? 80 gradus. Mana shuni bilsak, biz hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Qolgan vaziyatlarda misollarni nima qilib ketaveramiz? Shunga doir ishlab ketaveramiz. Demak, xo'p, keyingisi nima? Bizda shunday tushunchalar bor. Demak, aytaylik, mana ikkita parallel to'g'ri. Mana birinchisi, mana ikkinchisi. Mana uchinchi parallel to'g'ri kesib o'tdi bizda. To'g'rilarni ichki almashinuvchi burchaklar nima degan? Mana shu ikkita ichki burchaklar mana mana ikkita parallel to'g'rilar. Mana ikkita parallel to'g'ri. Mana shu ikkita parallel to'g'rining ichida ichki tarafida joylashgan burchaklarni topib olamiz. Avval bizning qiladigan ishimiz shu. Ichki tarafida joylashgan burchaklarni topamiz. Ichki tarafda demak, mana bu yoqda bitta burchak bor. Mana bu yoqda bitta burchak bor. Mana bu tarafda ikkinchi burchak bor. Mana bu aytaylik, o'zim nomladim. Buni burchak 1 deb nomlay. Mana bu 1, mana bu taraf 2 deymiz, a? Mana bu tarafini 3, mana bu tarafini 4 deb nomlaymiz. Bu yoqda ichki tarafida shuni ikkita to'g'risiqni ichki tarafi, ya'ni ichki almashinuvchi desa, demak almashtiramiz mana. İchki almashinuvchi. Xo'p. Mana ichki almashinuvchi. Almashinuvchi degani shu bitta to'g'risiqni ikkinchi tarafiga o'tadi degani. Ichki almashinuvchi. Demak, 1 va 4-chi burchaklar bir-biriga teng bo'lar ekan. Ichki almashinuvchi burchaklar deganda biz birdan bilishimiz kerak. Burchak 1 bilan burchak nima ekan? 4 teng ekan. Ichki almashinuvchi teskari tarafdan olamiz mana. Ichki tarafdan almashtiramiz. Mana. 3 va 4. 3 va 2. Burchak 2 nimaga teng ekan? Burchak 3 ga teng ekan. Ichki almashinuvchi burchaklar doim bir-biriga teng. Endi xuddi shu holatda tashqi almashinuvchi burchaklar ham bor bizga. Tashqi almashinuvchi. Demak, tashqi almashinuvchi. Tashqi almashinuvchi. Yana ikkita parallel to'g'ri chiziq chizamiz. Ikkita parallel to'g'ri chiziq. Xo'p, ikkita parallel to'g'ri chiziq. Mana bitta, mana ikkinchisi. Mana uchinchi parallel, uchinchi to'g'ri chiziq kesib o'tdi. Xo'p. Endi tashqi almashinuvchi. Bu yoqda ham xuddi shu chiziqni o'tkaza olamiz avval. Mana shu ikkita parallel to'g'ri chiziq. Shularning tashqi tarafidagi burchaklarni topib olamiz avval. Shuning tashqi tarafidagi burchaklar qani? Mana bu yoqda bitta burchak bor. Mana ikkinchi burchak. Buni tashqi tarafida mana 3-chi, mana 4-chi burchaklar bor. Demak, bizga 4 ta burchak bor ekan tashqi tarafida. Mana shularning qaysilari teng demak. Xo'p, tashqi almashinuvchi. Almashtiramiz demak. Mana shu o'rtada 3-chi kesib o'tgan to'g'ri chizig'imizdan almashtiramiz. Mana. Almashtiradigan bo'lsak, mana bundan tortamiz. Teskari tarafini olamiz-da mana. Bittasi u tarafda qolish kerak, bittasi bu tarafda qolish kerak mana. Bularni ham nomlab qo'yaylik. Mana aytaylik, mana bunisi birinchi burchak, bunisi ikkinchi burchak. Hop, mana bunisi uchinchi burchak, mana bunisi to'rtinchi burchak. Mana bu o'rtada turgan to'g'ri chiziq bor-ku, mana shu o'rtada turgan to'g'ri chiziqni almashish kerak. Ya'ni bittasi u tarafida, bittasi bu tarafida qolgan tashqi tarafdagi burchaklar mana. Mana shu to'g'ri chiziqni bittasi u tarafida, bittasi bu tarafda qoldi mana. 2 bu taraf, 1 bu tarafida, 3 keyingi tarafda qoldi. Demak, bizga burchak 1 teng ekan burchak 3 ga. Ya'ni ana shu burchaklar teng ekan. Xo'p, keyingisi endi bunisiga e'tibor beramiz. Bu tarafdan olamiz endi. Mana. Yana bittasi u tarafda qolish kerak, bittasi bu tarafda qolish kerak. Burchak demak 2 ga teng ekan, burchak 4 imiz. Mana shu burchaklar teng ekan. Xo'p, mana
Bitta misol ham ko'rib ketamiz bu yoqda. Misol. Demak, misol. Mana ikkita parallel to'g'ri uni uchinchisi kesib o'tdi. Xo'p. Uchinchisi kesib o'tdi. Aytaylik, mana endi bitta burchak berilgan bizga. Mana bu yoqda bitta burchak berilgan. Aytaylik, mana shu burchak necha gradusga teng ekan? Aytaylik, 40 gradusga teng. 40 gradusga teng dedi, sizga mana bu burchakni so'rab qo'ydi, x deb. Ko'rib turibmiz, bittasi demak, ikkita to'g'riziqning tashqi taraflarida joylashgan, ikkala burchak ham, ikkalasi ham tashqi tarafda joylashgan. Mana bu parallel to'g'riziqlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu parallel to'g'riziqlarning ikkalasi ham tashqi tarafida joylashgan. Va biri mana bu o'rtada turgan to'g'riziqning biri bir tarafida, ikkinchi tarafida. Demak, bu 40 gradusligidan aytamizki, x ni ham 40 gradus desak bo'lar ekan, chunki bular tashqi almashinuvchi burchaklar. Endi mana bu umumiy hamma burchakni topib qo'ysak bo'ladi. Mana bu to'g'riziqqa e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu to'g'riziq, mana bu yerdagi ikkita burchak bir-biriga qo'shni burchaklar bo'lib qoldi. Bu demak 40 gradus bo'ladigan bo'lsa, jam 180 bo'lishi uchun bu necha bo'lishi kerak? 120 gradus bo'lishi kerak. Endi vertikallikdan foydalanadigan bo'lsak, mana shuni 120 ni qarshisidagi burchak bu ham 120 gradus bo'lar ekan. 40 ni to'g'risida qarshisidagi burchak vertikal burchaklardan foydalansak, qarama-qarshi burchaklar bu ham 40 gradus bo'lar ekan. Tushunarli? Endi mana bu 40 gradusligidan pastdan to'g'risidagi bu ham 40 gradus bo'lar ekan. Buni endi mana bu taraf qo'shni burchagi bo'lgani uchun bunisi 120 gradus. Endi vertikallikdan foydalanadigan bo'lsak, buni to'g'risidagi burchak bu ham necha gradus ekan? 120 gradus. Barcha burchaklar bor. Xo'p, yoki birinchi o'tganimizdagina bir taraflama mana bunaqa bir taraflama kesimli burchaklar va ikkinchi tarafda bunaqa kesimli burchaklar ham nima dedim, bir-biriga teng deb hozir o'rgatgandim. Unga ham qarab topib qo'ysak ham bo'ladi. Hammasi bizga bitta narsadan kelib chiqyapti. Ya'ni vertikal burchaklar tengligidan, bir-biriga tengligidan kelib chiqyapti umumiy holatda. Xo'p, tashqi almashinuvchi. Endi keyingi holat. Keyingi holat nima? Keyingi holat. Ichki bir taraflama burchaklar degan tushuncha bor. Ichki bir taraflama. Ichki bir taraflama burchaklar. Ichki bir taraflama burchaklar. Xo'p, ichki bir taraflama burchaklar qanday bo'ladi? Yana shu holat. Demak, parallel to'g'riziqlar chiza olamiz. Mana parallel to'g'riziqlar. Uchinchisi kesib o'tadi. Ichki bir taraflama burchaklar nima degan? Avval biz ichki degan bu yoqda gap ketyaptimi? Demak, ichki tarafdagi burchaklarni topib olishimiz kerak avval. Xo'p, mana ichki tarafda qanday burchaklar bor? Mana bu yerda bitta burchak bor. Bu yoqda ikkinchi burchak bor. Uchinchi burchak, mana bu yoqda to'rtinchi burchak. Yani o'rtada agar mana buni oladigan bo'lsak, mana ikkita parallel to'g'riziq bo'ladigan bo'lsa, shuning ichki taraflarida joylashgan. Ichki tarafda 4 ta burchak bor ekan. Bir taraflama degani kesib o'tgan to'g'riziqning bir tarafida turibdi degan. Bir tarafida turgan burchaklar mana buni nomlab olamiz. Demak, mana bu birinchi burchak desak, bu birinchi burchak. Bunisi ikkinchi burchak deymiz. Bunisini demak uchinchi burchak va bunisini to'rtinchi burchak desak bo'ladi. Ichki bir taraflama demak shu mana bu to'g'riziqning bir tarafida joylashgan mana. 1 va 4. Endi bunda sal boshqacharoq bo'ladi. Burchak 1 bilan burchak 4 ning yig'indisi 180 ga teng bo'ladi. Nega desak, chunki bular mana qo'shni burchaklarga to'g'ri kelib qoladi umumiy olganda. Chunki aytgandik mana bu burchaklar va bir taraflama burchaklar teng bo'lganidan bunisi ham burchak 4 ga teng bo'lib qolsa, ikkalasi qo'shni burchak bo'lib yig'indisi 180 ga teng bo'lib qoladi.
Xo'p, shart emas. Demak, bularning yig'indisi 180 ga tengligini bildik. Endi bularni olamiz mana. Yana bir tarafdaman. Demak, burchak 2 bilan burchak 3 ning yig'indisi ham nimaga teng ekan? 180 gradusga teng ekan. 180 ga teng. Xo'p, bitta misol yozib ketamiz. Xo'p, ikkinchi holat, keyingisini ham ko'raylik-da, umumiy bitta misol yozib ketaman. Demak, keyingisi tashqi bir taraflama burchaklar. Tashqi bir taraflama burchaklar. Bir taraflama burchaklar. Burchaklar. Tashqi bir taraflama burchaklar. Tashqi bir taraflama. Demak, bu yoqda ham yana vertikal to'g'ri chiziqlar chizib olamiz. Mana vertikal to'g'ri chiziqlar, vertikal deyman, parallel to'g'ri chiziqlar. Parallel to'g'ri chiziqlar bo'ladigan bo'lsa, parallel to'g'ri chiziqlarni tashqi tarafida, demak bizga tashqi degan gap ketyapti. Mana shuning tashqi tarafida. Tashqi tarafdagi burchaklarni, demak, mana bu belgilab olamiz. Mana bu bitta burchak. Bu birinchi burchak deymiz. Tashqi tarafida faqat mana bu bir ikkinchi burchak, mana bu uchinchi, bunisini to'rtinchi deb belgilab olaman. Tashqi tarafda. Shu burchaklarning bir tarafida, ya'ni bir taraflama degan gap ketayotgan bo'lsa, mana bir taraflama olamiz. Bitta to'g'ri chiziqning, o'rtada to'g'ri chiziqning bir tarafida burchak 1 plus burchak 4 yig'indisi 180 gradusga teng bo'ladi yo'qda. Burchak 2 bilan burchak 3 ning yig'indisi bu yoqda ham 180 gradusga teng bo'ladi. Endi shunday bitta ta'rif berib qo'ysak bo'ladi. Umumiy holatda bitta ta'rif holat yozib ketaman. Qarang. Oltin qoida desak ham bo'ladi. Oltin qoida. Oltin qoida deyman. Agar bir taraflama bo'lsa, bir taraflama burchaklar istalgan bir taraflama deyilsa, ular yig'indisi 180 ga teng bo'ladi. Agar demak, agar bir taraflama deyilsa, taraflama burchaklar deyilsa, ular yig'indisi 180 ga teng bo'ladi. Ular yig'indisi 180 gradusga teng. Yig'indisi 180 gradusga teng ekan. Tushunarli? 180 gradusga teng. Agar keyingi holat, demak, agar almashinuvchi burchaklar deb kelsa, hop, almashinuvchi burchaklar deyilsa, burchaklar deyilsa, ular bir-biriga teng bo'ladi, tushunarli? Ular bir-biriga teng bo'ladi. Bir-biriga teng. Ular bir-biriga teng. Xo'p, xulosa nima ekan? Xulosa, agar bir taraflama deyilsa, ular 180 gradusga teng ekan yig'indisi. Agar hop almashinuvchi so'zi bilan keladigan bo'lsa, bu burchaklar nima ekan? Bir-biriga teng burchaklar bo'lar ekan. Ya'ni bir to'g'ri chiziqni ikkinchi va birinchi tarafida bo'lib almashadigan bo'lsa, ular yig'indisi ular bir-biriga teng bo'lar ekan. Agar bir taraflama so'zi bilan keladigan bo'lsa, ular yig'indisi 180 gradusga teng ekan. Xo'p, mana shu yerda ham bitta hozir misol ko'rib ketamiz.
bitta misol ko'rib ketamiz. Xo'p, mana. O'ng holatda yana bitta misol ko'rsatib ketmoqchiman. Bitta burchagini beraman, qo'yaman-da, qolgan burchaklarni topib olamiz. Misolan. Mana misol. Mana bu yoqda bitta burchak berilgan bo'lsa, mana shu yoqda. Mana shu yoqda bitta burchak berilgan bo'lsa 45 gradus. Mana. Endi biz shu yoqdan birinchi qo'shni burchaklardan foydalanamiz. Qo'shni burchaklardan mana bu ikkalasi nima edi? Qo'shni burchaklar bo'ldi. Qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusga tengligidan bunisini 135 gradus deb olsak bo'ladi. Endi ichki almashinuvchi va ichki almashinuvchi va tashqi almashinuvchilar xossalaridan mana bularni ichki almashinuvchi bo'lgandan keyin bu necha gradusga teng bo'ladi? Bir-biriga teng dedimi? Almashinuvchi bo'ldimi? Bu ham necha gradus? 45 gradus. Demak, 135 ga nisbatan almashinuvchi, bu ham 135 gradus. Xo'p. Endi yana mana qo'shnilikdan foydalanamiz. Agar bunday ko'radigan bo'lsak, mana bu 4 chiziq, mana bu 2 ga bo'lgan. Mana bu 4 chiziq 180 gradus, mana bu 180 gradus. Mana bunisi 180 gradus. Mana bu 180 gradus. Jamini bu bo'lyapti. 2 ga. Demak, mana bu tarafi ham necha bo'ladi? 45 gradus. Yoki vertikallikdan foydalansak ham bo'lardi. Mana bu 45 gradusni to'g'risiga. Bu tarafdan vertikallikdan foydalanadigan bo'lsak, vertikal burchaklar bir-biriga tengligidan 135 gradus. Bu tarafda ham 45 gradusni qarama-qarshida vertikal burchak bo'lgani uchun bu ham nima? 45 gradus. 135 ni qarama-qarshi bo'lgani uchun bu ham 135 gradus ekan. Barcha burchaklarni topib oldik. Xo'p. Endi qolganlarni asosiy hozir bu yoqda kerak bo'ladigan fundamental tushunchalar shular. Hozir misollar davomida yana ba'zi narsalarni men yozdirib ketaman. Eslatma qilib yozdirib ketaman. O'shalarga ham e'tibor berib borishimiz, eslab qolishimiz kerak. Xo'p. Demak, boshladik bo'lmasa, misollarga o'tamiz. Misollarga o'tsak. Demak, mana. Xo'p, birinchi misol. Birinchi misolga qaraymiz. A va B parallel deyapti. Mana A bilan B ikkalasi nima ekan? Parallel ekan. Parallel bo'ladigan bo'lsa, bizga alfa burchak, mana bu alfa burchagini so'rabdi. Mana bu alfa ekan. Endi qarang. Biz vertikallikdan foydalanamiz. Mana bu 4 ta mana bu chiziqlar uchun vertikallikdan foydalansak, 40 gradusning qarshisidagi nima? Qarama-qarshi burchak tengbuligidan mana bu ham 40 gradusga kelib chiqadi. Endi biz ichki almashinuvchi burchaklar xossasidan foydalanamiz, Ichki almashinuvchi burchaklar xossasidan foydalanamiz. Demak, ichki almashinuvchida bitta chiziqni ikkinchi taraf bilan nima bo'ladi? Almashadi mana. Bu burchak bilan bu burchak ikkalasi almashinuvchi bo'lganligi uchun bu yerda alfa necha gradus bo'lar ekan? 40 gradusga kelib chiqar ekan. Xo'p, dalishi. Mana 3, 4 va hammasi shunaqa. Demak, 5, 6. Yani 6-chi misol ishlaylik. 6-chi misolga e'tibor beramiz. Alfa va betaning yig'indisini toping debdi. Mana bu yerda bizga 50 gradus berib qo'yibdi. Mana 50 gradusni bergan. Xo'p, 50 gradus. 50 gradus bo'ladigan bo'lsa, xo'p, ichki almashinuvchi burchaklar xossasidan foydalanamiz. Mana ikkita chiziqning ichida va almashadi. Bu tarafidan bu tarafiga almashadi. Demak, mana bu ham necha gradus ekan? 50 gradus. Endi qarang. Mana bu to'g'ri chiziqqa e'tibor beramiz, Mana bunga e'tibor beramiz. Mana shu to'g'ri chiziq necha gradus? Jami 180 gradus.
Bitta tarafi demak bizga 50 gradus bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tarafi jami 180 gradus bo'lishi uchun alfamiz teng bo'ladi 130 gradusga. Mana. Alfa va betani har birini so'ragan ekan, yig'indisi emas ekan har biri. Demak, alfamiz bizga alfa demak 130 gradus ekan. Beta nimaga teng ekan? 50 gradusga teng ekan. Mana. Hop, bular ketdi. Demak, 8-chi misolni ishlab bersam bo'ladi. 8-chi misolga ichki bir taraflama burchaklar xossasidan foydalanamiz. Nega? Chunki mana bu ikkita to'rtchiqning ichki tarafida va o'rtadagi burchakning bir tarafida. Ichki va bir tarafida joylashgan mana bu ikkala burchak. Ichki bir taraflama burchaklari yig'indisini biz 180 gradusga teng degandik. 4x plus 10 bilan qo'shishimiz kerak 2x plus 20 gradusni. Bular teng bo'lishi kerak 180 gradusga. Mana. Hop, 4x ga 6x 2x qo'shadigan bo'lsak, jami 6x bo'ladi. 10 ga 20 ni qo'shadigan bo'lsak, jami 30 gradus. Bularning yig'indisi 180 gradusga teng. 30 gradusni ayirib tashlaydigan bo'lsak, 6 ta x'imiz teng bo'ladi 150 gradusga. Demak, x ni topadigan bo'lsak, 150 ni 6 ga bo'lsak, hop 25 gradus ekan. 25 gradus degan yechim chiqar ekan bizga. Hop, mana. Keyingisi dalshi mana 10, 11 bular o'xshashroqni mana 11-misol ishlab bersam. 11-misol. Endi biz o'zimiz davom ettira olamiz. Har doim bizga aynan bir xil qilib berib qo'ymaydi. Biz o'zimiz davom ettirishimizga to'g'ri keladi. O'zimiz qaysidir parallelligini keltirib chiqarishimiz kerak. Endi qarang. Mana buni men davom ettiraman. Mana bunday davom ettirib qo'ysam bo'ladi. Shuni ham bu tarafga qarab. Xo'p, mana. Aytaylik. Mana shuni davom ettirdim. Bu tarafga qarab davom ettirdim. Bunisini bu tarafga qarab davom ettirib qo'ydim. Endi umumiy holatda bitta parallel bo'lib qoldi. Tepadagi chiziq bilan mana bu tepadagi chiziq bilan nima bo'lib qoldi? Parallel bo'lib qoldi. Uchinchi to'g'ri chiziq kesib o'tdi degani mana. Mana bu yerda kesib o'tgan. Mana bu to'g'ri chiziq kesib o'tgan. Buni ham to'g'ri davom ettiraversak bo'ladi bu tarafga qarab. Mana. Bu yoqda bir-biriga teng burchaklar qani? Bu yoqda bir-biriga teng burchaklar. Ichki va bir taraflama burchaklar topamiz birinchi. Ichki bir taraflama burchaklar, ichki almashinuvchi burchaklar demoqchiman. Ichki almashinuvchi, ichki tarafida va almashdi. Demak, bizga beta nimaga teng ekan shu yoqda? Beta x plus 10. 10 ga teng ekan. Endi ikkinchi tarafidan qaraymiz. Bu mana bu to'g'ri chiziqni ham davom ettiraman. Hop, bu tarafni o'chirib tashlaymiz endi. Kerak emas chunki bizga. Mana bu taraf kerak emas. Bunisi kerak emas. Bular joyiga turaversin. Endi mana buni davom ettirib qo'yamiz. Bu to'g'ri chiziqdi. Bunday davom ettiramiz. Bu tarafni bunday davom ettiramiz. Hop, uncha o'xshamay qoldi. Mana shunday davom ettirgan. Mana shu tepada to'g'ri chiziq bor. Ko'ra bilishimiz kerak. Biz mana bu yerda qaysi burchaklar ichki almashinuvchi, qayerda parallel burchaklar kelyapti, parallel to'g'ri chiziqlar bo'lyapti. Hop, mana bu ikkita chiziqlarni ko'ra oldik. Mana. Demak, bu yoqda ham topamiz. Mana bu burchak bilan alfa burchak bilan 2x plus 10 burchak agar qaraydigan bo'lsak, ichki almashinuvchi burchak bo'lib qolyapti. Ichki almashinuvchi burchak. Qora bilan chizgan chiziqlarimga qaraydigan bo'lsak, 3 ta chiziqni keltiraman. Bitta mana bunisi ikkinchi to'g'ri chiziq va uchinchi to'g'ri chiziq mana bunisi kesib o'tyapti. Mana. Tushundingmi? Mana shu kesib o'tyapti. Demak, bunda ichki almashinuvchi burchaklar alfa teng bo'lib qolar ekan, bizga 2x plus nimaga? 10 ga teng ekan. Mana bu yoqda bizga bitta tenglik berilibdi. 2 ta alfa 3 ta betaga teng. 2 ta alfa bo'lgani uchun 2 ga ko'paytiramiz. 2 ga ko'paytirib yozsak,
Xo'p, 2 ko'paygan 2x plus 10imiz teng ekan 3 ta bettaga bo'lgani uchun 3 ta x plus 10 ekan. Ko'paytiramiz, demak 4 ta x plus 20 teng ekan 3 ta x plus 30 ga. Hop, 3x bu tarafga o'tkazib oladigan bo'lsak, x teng chiqar ekan bu yerdan 10 gradus bo'lib chiqar ekan. Hop, keyingisi 12. Mana 12-inchisi. Bunisini ham nima qilamiz? Bunday davom ettira olamiz. 12 ni ishlashim shart emas. 12 chunki bir xil. Xo'p, mana 14. Mana 15 deylik, 15 ta ishlaylik. 15-inchisi. 15-inchisida demak, mana bu yoqda ikkita belgicha qo'yib qo'yilganda, mana bu belgichalar nima? Bu belgichalar bizga mana shu burchak teng 2 ga bo'linganligini, bir-biriga tengligini bildiradi. Demak, bu x bo'lsa, bu ham nima? X. Bu burchak bisektrissiyasidan kelib chiqyapti. Endi biz bu yoqda parallelni biz tasavvur qilib olishimiz uchun mana bunday davom ettirib qo'yamiz. Mana buni davom ettiramiz. Bu tarafini ham bu yoqqa qarab davom ettirib qo'yamiz. Shunda bizga mana bunday to'g'risi hosil bo'ladi. Mana shunday to'g'risi hosil bo'ladi. Xo'p. Endi yo'q deb tasavvur qilishimiz uchun mana buni o'chirib tashlaymiz, mana buni. Qarang. Mana buni o'chirib tashlaymiz. Biz o'zimiz uchun tasavvurga ega bo'lishimiz uchun mana buni o'chirib tashlaymiz. Bo'ladimi? Xo'p. Mana o'chirib tashlasak, jami mana bu yerda necha x qolyapti? Mana bu jamimiz necha x qolyapti? 2 x bo'lib qolyaptimi? Ichki almashuvchi burchaklarga ham to'g'ri kelib qolmayaptimi bu? Mana ichki tarafida va almashyapti. Biri ikkinchi tarafida to'g'risiqni, biri birinchi bittasi bir tarafida, ikkinchisi ikkinchi tarafida bo'lib qolyapti. Mana 2x bor edi. 2x bor. Hop. Demak, bizga 2x imiz teng emas ekanmi? 3x minus 20 ga. Xo'p, bu yoqdan soddalashtiradigan bo'lsak, 3x minus 2x teng bo'lib qoladi 20 ga. X ni topadigan bo'lsak, bu yoqdan 20 gradus chiqib kelyapti. Dальше. Hop, 16 ham shunday o'xshaydi. 17, 18, mana 19-misoldan ishlasak bo'ladi. 19-misol qanday? Xo'p, bu yoqda ham o'zimiz uchun parallel to'g'risiqlarni topib olsak bo'ladi. Avval biz mana bu yoqda bitta parallel to'g'risiqlarni ko'rib turibman. Birinchi mana buni davom ettira olamiz. Mana bu to'g'risiqlarni davom ettirib qo'yamiz. Mana. Mana. Bularni davom ettirib qo'ysak, parallel to'g'risiqligi aniq ko'rinib turadi. Endi men mana buni o'chiraman. Qarang. Mana bu to'g'risiqni o'chiraman birinchi. Mana bu. Ko'ryapsan? Mana bu to'g'risiqni o'chiraman. Mana shu yerdan o'zi kelib chiqib turibdi-da bizga. Ikkinchi mana 3-to'g'risiq kesib o'tgan. 3-to'g'risiq kesib o'tgan va bizga ichki almashuvchi burchaklar kelib qolyapti mana. Almashib turibdi, ha? Mana to'g'risiqni ikki tarafida. Demak, x plus 10 imiz 10 gradusimiz teng ekan 2x minus 10 gradusga teng bo'lib qolyapti bu yerda. Biz bu yerda x topadigan bo'lsak, x 20 gradus chiqadi tenglikdan. Mana. Endi qaytaramiz bizga. Mana o'chirib qaytaraman bizga. Mana bu joyini, mana shu joyini qaytaraman bizga. Endi qarang. Hop, endi mana bu yoqda mana bu belgicha turibdi, ikkita. Mana ikkita belgicha turibdi. Ikkita belgicha turgani bu ikkalasi bir-biriga teng ekan. Mana buni jami 20 ga 10 qo'shadigan bo'lsak, bizga 30 gradus bo'lyaptimi? Demak, bunisi ham necha gradus ekan? 30 gradus ekan, chunki bir-biriga teng edi bizga. Xo'p, endi bunisini o'chiraman, qarang. Mana buni to'g'risiqni o'chiraman. Bunisi kerak emas bizga. Xo'p, mana bunisi kerak emas bizga. Mana. Bunisi kerak emas.
Mana bunisi yo'q bo'lgandan keyin buni mana bu 3-to'g'ri mana bu vazifani bajarib qolyapti. Mana bu to'g'ri chiziq bizga 3-to'g'ri chiziq bajarilib qolyapti. Bu yoqda mana bu burchagimiz jami bizga 30 bo'lib 60 gradus berdi. Chunki ikkitaga bo'linib qolganda 30 gradusdan teng bo'ldida bizga 60 gradusni berdi. Endi xuddi shunga ichki bir taraflama burchaklar xossasidan ketadigan bo'lsak, mana bu ikkala burchagimiz mana bu ikkita burchak nima ekan? Alfa bilan jami 60 gradusli burchak ikkalasi bir-biriga yig'indisi 180 ga teng bo'lishi kerak. Demak, alfa plus 60 gradus bo'ldi. Jami bizga 60 gradusli yig'indisi 180 gradus ekan. Chunki ichki bir taraflama qoldi endi. Alfani topadigan bo'lsak, bizga 120 graduslik kelib chiqadi. Xo'p, men o'chirib qo'yaman bu joylar endi bizga kerak emas. Xo'p, ko'rinib tursin, aniqroq. Mana shunday. Bu taraf 30 gram, bu yo'g'am necha chiqdi? 30 chiqdi. Xo'p, alfa teng chiqdi bizga 120 gradus. Chunki mana bu yerda jami burchak bilan ikkalasi ichki bir taraflama burchaklarni berib qoldi. Demak, mana bu ham shunday holat. Hozir men bitta narsa o'rgataman, qarang, e'tibor bering. Xo'p, e'tibor bersangiz, mana shunday holatda burchaklar keladi bizga. Mana shunday holatda burchaklar keladi. Ikkita parallel to'g'richiziq beriladi. Ikkita parallel to'g'richiziq. Ishoradan bo'lsin. Uchinchi emas, endi mana bu holatda bo'lib qoladi. Mana bunday burchaklar keladi bizga. Nechtadir keladi, normal. Endi 3 ta kelishi mumkin, 4 ta kelishi mumkin. Mana shunday holatda burchaklar keladi. Endi bundan ko'p ham bo'lishi mumkin. 4 ta, 5 ta, 6 ta bo'lib ketaverishi mumkin. Lekin umumiy holatda bizga bitta qoida xossa desak ham bo'ladi. Mana bu yerda burchaklarni hammasini nomlab olamiz. Bu yerda 1 dan boshlaymiz. Birinchi, bu yerda ikkinchi burchak, bunisi 3-burchak, mana bu yerda 4-burchak, mana bu yerda 5-burchak. Mana shu holatda juft o'rindagi burchaklar yig'indisi toq o'rindagi burchaklar yig'indisiga doimo teng ketdi. Qanday bo'ladi? Burchak demak 1, burchak 1 plus burchak 3 toqlari plus burchak 5. Bu teng, bu tarafni yozay, yo'qda bo'lmas ekan. Burchak 2 bilan nimani yig'indisiga, burchak 4 ni yig'indisiga doimo teng. Har doim teng. Toq va juftdagi o'rinda turganlarni nima ekan, bir-biriga doimo teng ekan. Mana buni saqlab, yodlab qolamiz. Endi mana bu yoqda xuddi shunga doir misollar kelyapti. Ishlab ketamiz, qarang. Toq va juftni topib olamiz. Mana bu birinchi burchak, mana bu 1. Mana bu ikkinchi burchak. Mana 1, bunisi 2 deylik. Mana bu taraf 3 bo'lib qoladi. Toqlarni qo'shamiz, demak. Toqda turganlar 50 gradus plus alfa teng bo'ladi. Juftda turgan bitta 80 gradus bor ekan. Demak, alfa o'z-o'zidan teng chiqadi. Bu yerda 30 gradus bor. Dalish ketaveradi, balkim 5 ta bo'lar, balkim 6 ta bo'lar, qizig'i yo'q. Misol uchun mana bu holatda, ya'ni 24-misoldagini qanday ishlaymiz? Bu yoqda mana vertikal burchaklardan xossasidan foydalanamiz. Mana bu bilan nima? Mana bu kesimda yotgan mana bu ikkita burchaklar bir-biriga teng. Demak, mana bu taraf ham x nechiga teng bo'lar ekan? X plus 50 gradusga teng. Tashqi tarafda bo'lsa bizga xossani bermay qoladi. Buni 60 gradusligidan bunisi ham 60 gradusni berib qoladi. Xo'p, endi bu yoqda ham shunday toq va juftlarga ajratib olamiz. Mana bu birinchi, bunisi demak ikkinchi, mana bu tarafdagi demak 3-burchak bo'lib qoladi. Toqda turganlar x plus 50 gradus plus 60 gradus. Jami o'rtada turgani 2x plus 80 gradus bor ekan. O'rtada turgan jufti bitta juft bor bizga. Shuni yig'indisiga teng. Hop, x plus bu 110 gradus bo'lib qoladi. Bu teng 2x plus 80 gradus ekan. Hop,
x ni u tarafga o'tkazib ayiradigan bo'lsak, x teng ekan 30 gradusga. Xo'p, mana shunday. Bular ham xuddi shunday holat, mana 20 bilan, mana bu yoqda 20 bilan 40 ning yig'indisi bu yoqda alfaga teng qoladi 60 gradus. Mana bu holatda ham mana bu tarafga o'tkazib olamiz, chunki bular ikkala burchaklar teng. Mana bu chiziqdagilar x plus bu 40 gradus bo'ladi. Bu tarafdan buni topib oladigan bo'lsak, bu ham 2x plus 10 gradus bo'ladi. Shu ikkita mana bu to'g'ri chiziqdan ichida bo'lish kerak-da. Tashqarida burchaklar bo'lsa, ular bizga xosdan bermay qolishi mumkin. Mana shu ikkita to'g'ri chiziq bo'ladigan bo'lsa, shuni orasidagi burchaklar bo'lishi uchun o'rinli u. Tashqi tarafdagi burchaklar uchun o'rinli emas. Toq va juft nomerli burchaklar yig'indisi shunday holatlarda o'rinli. 27, hop, mana 28, 29 dan boshlab ishlang. Shunda bizga aniqroq chiqadi. Demak, mana bu yoqda shunday holat ekan. Mana bu yerda ikkita teng belgicha qo'yib qo'yibdi. Bu nima? Burchak bisektrissiyasi degani. Bu degani ikkita burchak bir-biriga tenggan. Bundan kelib chiqadi. Bunisi ham necha ekan? X plus 20 gradusga teng ekan. Endi mana buni davom ettirib olaman. Bizga aniq ko'rinish uchun qaysi burchaklar ichki almashinuvchi, ichki bir taraflama burchaklar ko'rinishi uchun chizib oldim. Mana highlight bilan ko'rsataman. Mana bu burchaklar, mana bu jami burchak, mana jami burchak bilan mana bu yerda x plus 5 imiz ichki tarafda va bir taraflama burchak. Ichki va bir taraflama burchaklarga to'g'ri kelib qolyapti. Jamisi bo'ladi, lekin bizga mana ikkalasining yig'indisi bo'ladi. Tushunarli? Mana bu burchakda, chunki bizga mana bu burchak. Mana bu yoqda esa bu burchak. Mana. Tushunarli? U tarafdagi demak ikkita x plus 20 gradus. 20 ikkita x bor. Ikkita x plus 20 ga 20 40 bo'lish kerak edi. Ikkita x plus 40 gradus bo'ladi. Plus 40 gradus teng ekan x plus 5 gradusga. Yig'indisi adashdim. Yig'indisi nimaga teng bo'lish kerak? O bilan buni x plus 5 ning yig'indisi ichki bir taraflama burchaklarning yig'indisi 180 gradusga teng edi. Hop, 2x beradigan bo'lsak 3x plus 45 gradus bo'ladi bu. Teng ekan 180 gradusga. Hop, 3x ni topadigan bo'lsak bu 135 gradus, x o'z-o'zidan bu yerda 45 gradusga kelib chiqdi. Hop, 45 gradus ekan. Demak 45 gradusligidan mana bu şey endi o'chiramiz. Endi bizga kerak emas. Mana buni yozib qo'yaylik, mana x plus 20 ni yozib qo'yaylik. Xo'p, endi mana bunga qaraymiz. Mana bu tarafiga. Mana bu tarafga qaraydigan bo'lsak, bu ham ichki bir taraflama bo'lib qolyapti. X plus 20 ni topib qo'yadigan bo'lsak, 45, 20 ni qo'shsak 65 gradus. Yana bu ichki bir taraflama berganligidan alfa bilan 65 gradusning yig'indisi yana 180 gradusga teng. Alfani topadigan bo'lsak 115 gradus ekan. Xo'p, dальше. Endi mana yana bitta xossa deymizmi endi. Bitta esda saqlab qolaversak, hammasi bizga geometrik mana bu shaklli masalalarni tez ishlashimizga yordam beradi. Mana. Xo'p. Agar ikkita parallel to'g'ri chiziq bo'lib, ikkita parallel ham demaylik, mana taxmin aytaylik, mana shunday yaxshi chizilmabdi. Mana shunday. Hop. Yana bu yoqdan mana bunday deyilgan. Parallel to'g'ri chiziq. Mana shunday holatda bizga 3 ta burchak berilsa, mana bunday 3 ta burchak berilgan bo'lsa, mana bu yoqda shuna 3 ta burchak keladi. Ana shunaqa 3 ta burchak berilgan bo'lsa, ya'ni
3 ta va bir tarafda bo'lishi kerak ekan. Uchalasi ham bir tarafda turgan bo'lishi kerak. Xo'p, mana 3 ta bir tarafda turgan burchaklar mana. Mana bu deylik alfa, mana bunisini deylik beta burchak, mana bunisini deylik gamma burchak. Mana gamma burchak. Ana shunday 3 ta burchak keladigan bo'lsa, yulduzcha qo'yib ketaman bunga ham. Alfa, beta va gammalarning yig'indisi har doim 360 gradusga teng bo'ladi. Mana. Buni ham esda saqlab qolishimiz kerak. Buni endi isbotlari ham bor. Hozir agar isbotlar bilan ko'radigan bo'lsak, ko'p vaqt ketib qoladi. Xo'p, mana. Ana shu holatni eslab qolamiz. Ya'ni ichki tarafda va bir tarafda turgan bo'lish kerak. Uchalasi ham bir tarafda. O'shalar yig'indisi 360 gradusga teng bo'ladi. Mana, bu yoqda 120 alfa va 100 gradus. Uchalasini qo'shadigan bo'lsak, 360 ni berish kerak. Buni ikkalasini qo'shsak 220 gradus plus alfa 360 gradusga teng bo'lishi kerak. Alfani topadigan bo'lsak, bu yoqda o'z-o'zidan 140 gradusga kelib chiqadi. Mana bu yoqda ichida yotmaganlari ham bo'ladi-da. Xo'p, mayli. Bu yoqda ham mana 3 ta bor ekan. Mana uchalasini qo'shamizda 360 ga tenglashtirishimiz kerak. Bu ham bizga 360 gradusni beradi. Xo'p, mana bunday misollarni qanday yechamiz? Mana 35 ni aytaylik, ishlab ketaman. Avval biz mana bunaqa bitta parallel to'g'risi o'tkazib olamiz. Mana. Parallel qilib o'tkazib olaman. Bularga nisbatan. Bo'ladi shunday qilsam. Keyin mana bundan yana bitta o'tkazib olaman. Mana buni davom ettirib bu tarafga o'tkazib olaman. O'zi bu shart emas-ku. Xo'p. Bu shart emas o'zi. Bizga shart emas bu. Mana bu tarafni topib olamiz qarang. Mana bu joy. Mana birinchi mana bittasini topib olaylik. Bitta burchak topib olamiz mana bu joyini. Mana bu necha gradus bo'ladi? Bu mana shu ikkala burchak mana 140 gradus bilan ikkalasi ichki bir tarafdan olib qoladi. Mana bu yoqda bittamday davom ettiradigan bo'lsak, bitta parallel to'g'ri chiziqlar bo'lib, uning ichida yotgan bir taraflama burchaklar bo'lib qoladi. O'sha sababli mana bu jami 180 bo'lish uchun ichki bir taraflama burchaklar yig'indisi 180 bo'lishi uchun bu 40 gradus bo'ladi. Endi bu jami qancha bo'ldi bu? Jami 100 gradus bo'ldi. 100 gradus bo'ldi. Bu o'z-o'zidan mana endi mana buni davom ettirib qo'yaman. Davom ettirib qo'yadigan bo'lsam, mana bu yoqda 100 gradus bo'lgan burchagim, mana 100 gradus bo'lgan burchagim bilan beta ichki almashinuvchi bo'lib qoladi, jami burchak bilan. Tushunarli? Ichki almashinuvchi burchaklar bir-biriga tengligidan bu ham 100 gradus bo'lar ekan beta. Ana shunday holat. Xo'p, mana bular yana o'xshash, mana 37 bular o'xshash. Xo'p, mana buni lekin aytib ketay. Qarang, bittasi boshqa tarafda yotib qolyapti. Buni nima qilamiz? Buni mana bunday bitta chiziq o'tkazib olamiz. Bu tarafini topib olamiz. 100 gradus bo'lsa, jami 180 bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bitta to'g'ri chiziqda yotganligi uchun mana bu 80 gradus bo'ladi. Endi mana bu uchalasini qo'shsak, bizga 360 ni berish kerak. 80 ni 130 ni alfani qo'shadigan bo'lsak, 360 ni berish kerak. Ko'rsatma berib ketdim. Hop, ketdi dalish. Mana bu yoqda ham xuddi shunday holat. Bittasini ishlab berib ketay. Mana aytaylik 42 ni ishlab berib ketaman. Mana bitta to'g'ri chiziq o'tkazib olamiz. Mana bu tarafini qanday topamiz? Bu yog'i x plus 20 bo'ladigan bo'lsa, bu tarafi 180 dan ayiramiz. X plus 20 bo'lsa, minus x minus 20 bo'ladi. Endi jamisini qo'shishimiz kerak. Birinchi bu ikkalasini qichqalmaydigan bo'lsak, 160 gradus minus x bo'ladi. Buni qo'shamiz va buni qo'shamiz. Plus 2x plus 10 gradus plus 120 gradus jami 360 gradus bo'lishi kerak. Bo'ldi. Mana 2x bilan x ayiradigan bo'lsak, bitta x qoladi. 160 ga 120 ga qo'shadigan bo'lsak 280, bu yoqda 10 bilan 290 gradus ekan. Bu 360 gradusga teng ekan. X topadigan bo'lsak, bu yoqda 70 gradus. Ana shunday holat.
Endi 45 46. 46 ni qanday ishlaymiz? Kattalashtirib olamiz hozir. 46-chi masalani qanday ishlaymiz? 46-chi masalani ishlash uchun men hozir bitta xos o'rgatdim. Toq va juft o'rindagilarni yig'indisi bir-biriga teng dedim. Birinchi mana bu ikkalasini davom ettirib olaman. Men vertikal parallelligini aniq ko'rib olish uchun ikkalasini nima qilaman? Davom ettirib olaman. Mana davom ettirib olaman. Endi men qaysidir burchaklar hozir menga bir-biriga teng bo'lib qoladi-da, ana shuni topib olishim kerak. Xo'p. Endi x ta qarang. Mana bu yerda bitta narsa ham bizga tenglik ham berib ketdi. X ni y ga nisbati 2 ga teng, 1/2 ga teng. Bu yerdan x ni y orqali ifodalaydigan bo'lsak yoki y ni x orqali plus qilib x qilib ko'paytiradigan bo'lsak, y barobar 2x ga tenglik kelib chiqib qolar ekan. Demak, mana bu yoqda mana bu 2x ga teng ekan. Mana bu yoqda mana bu teng belgichalar turibdi-da bizga. Demak, mana bu ham nechaga teng ekan? Bu ham 2x ga teng ekan. Jami 4x ekan. Endi jami 4x ligidan mana bu joyni men bitta o'chirib ko'rsataman sizga. Endi qarang, mana bu to'g'risida o'chirib tashlayman. Umuman o'chirib tashlayman, kerak emas, ha? Mana shuni o'chirib tashlasam, sizning ko'zingizga qanday shakl ko'rinib qoladi. Qarang. Demak, mana bu yoqda qanday shakl ko'rinib qoladi. Mana jami bu yoqda necha x bo'lib qoldi endi mana bu. Hammasi jami necha x bo'lib qoldi? Mana bu yerda 2x dan edi-ku. Shular jami necha x bo'lib qolganini aytaylik. 2x edi, bitta y 2x chiquvdi. Jami 4x bo'lib qoldi. Mana bu joyda. Bu joyda jami necha x bo'lib qoldi? 4x bo'lib qoldi. Mana bu joyda 4x bo'lib qoldi. Endi toq va juftlarni qaraymiz. Mana bu birinchi, mana bu ikkinchi, mana bu uchinchi. Mana toq va juftlar qo'shamiz. Demak, 4x ga qo'shishimiz kerak. Biz 4x ga x qo'shsak, jami 75 ni berish kerak, to'g'rimi? Toq va toqlarning yig'indisi juftlarning yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Bu demak 5x 75 ga teng. X ni topadigan bo'lsak, necha chiqar ekan? 15 10 necha gradus chiqar? 13 gradusmi? 15 gradus chiqar. 15 gradus. Endi o'z holatiga qaytaramiz iziga. Mana o'chirib tashlayman-da, iziga qaytaraman. Bizga alfa burchak kerak edi chunki. Mana bu joylar qaytarib keltiraman joyiga. Endi biz yana bitta hozir burchak qilishimiz to'g'ri keladi. Mana bu jami mana bir 2x, bu ham 2x edi. Mana bu demak 15 gradusdan bo'lsa, bu 30 gradus. Mana shuni o'zi yetamiz. Endi bunisini o'chirib tashlaymiz, qarang. Mana bunisi kerak emas bizga. Mana bunisi kerak emas endi bizga. Mana bu joy. Mana bu dalcha o'chirib oladigan bo'lsak, mana dalcha, mana bu ham kerak emas. O'chirib oladigan bo'lsak, yana juft toqlik kelib qolyaptimi? Juft toqlikka kelib qolyapti. Mana bu demak birinchi burchak, mana bunisi ikkinchi burchak, mana bunisi uchinchi burchak. Bu mana 15 gradusga kelib chiqib qolgan bizga x li. Alfani topish uchun juft toqlarning yig'indisi demak 15 gradus plus 30 gradus teng ekan, demak alfaga. Alfa juft burchak bo'lgani uchun jami 45 gradusga kelib chiqdi. O'ziga o'z holatiga qaytarib qo'yay mana bu joylarni. Mana joylarni o'zicha holatiga qaytarib qo'yay. Mana bu yoq ham demak y va 2x ga teng edi. Bu ham jami 30 ga teng edi. Ko'rinib qolish uchun. Xo'p, dalshi. Xo'p. Dalshim keyingisiga o'tamiz. Bulardan hozir ishlab berdim. 44, 46 dan ishlab berdim. To'rt chiziqlarning orasida parallel bo'lganlarni aniqlang dedi. Parallellik sharti qayerdan keladi? Parallel bo'lish uchun bizga o'sha mos burchaklar teng bo'lishi kerak, ha? Mana
bu yoqda mana bu A bor ekan, bu yoqda B bor ekan, mana bu yoqda C bor ekan. Mana shular qaysilari bir-biriga parallel deyapti. Parallelligini kelib chiqish uchun biz ikkita ko'ramiz. Mana bir kesimdagi burchaklar teng bo'lishi kerak. Demak, mana bu 50 gradus. Mana bu joyi ham 120, bu 60 gradus bo'lib qolyapti. Demak, A va B parallel emas. Xo'p, bu bilan bunday o'tkazadigan bo'lsak, mana bu ham 60 gradus. Bu taraf bilan o'tkazadigan bo'lsak, haqiqatdan 60 bo'lsa, bu tarafi 120 gradus bo'ladi. Bu tarafi ham 120 gradus. Demak, B bilan C ni burchaklari o'zaro bir xil bo'lib qolyapti. Qarang, agar bu yoq ham 120 gradus-ku. Demak, B bilan bizga C parallel ekan. B bilan C o'zaro parallel ekan. Parallel belgisini qo'yib C qilib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, keyingisi 48 bo'ldi, 49. 49 da ham xuddi shunday. Chiziqlar orasida parallel bo'lganlar aniqlangan. Xo'p, mayli, qaysilarini aniqlab qo'yamiz. Shuning uchun biz burchaklarni topib olishimiz kerak. Bu bilan bu desa, demak, mana bu yerda 80 gradus o'z-o'zidan kelib chiqib turibdi. Mana bu yerda bu bilan buni oladigan bo'lsak, bu ham 80 gradus. Qarang, o'z-o'zidan keladi. Bu taraflar demak 100 gradusdan. Mana bu yerda bu ham 100 gradus, bu ham 100 gradus. Ana shu bir xil bo'lib qoldimi? Demak, L2 bor-ku mana. L2 bilan mana bu yerda L3 bor ekan. Mana bu L1. L2 bilan L3 ning yig'il burchaklari o'zaro teng bo'lib qolyapti. Demak, L2 bilan L3 niki bir-biriga parallel ekan. L2 parallel ekan L3 ga. Endi M ga qaraymiz. M dagi barcha burchaklar teng bo'lishi kerak, lekin hammasi teng bo'lishi kerak bir-biriga. Xo'p, L1 110 bo'lgancha bu taraf 70 gradus. Bu hech qanaqa, bu ikkalasi parallelligidan o'zi L1 ga hech qaysi teng bo'lmaydi. Endi boshqa tarafdan ketamiz. Endi MN lardan ketamiz. Mana bu 100 gradus bo'lsa, xo'p. Mana bu 100 gradus ekan, mana bu 100 gradus bo'lsa, bu taraf 80 gradus bo'ladi. Bu ham 80 gradus, bu ham 80 gradus. Xo'p. Demak, o'z-o'zidan keyin mana M1 bilan M3 niki burchaklari bir xil bo'lib qolyapti. Demak, pastdan yozib qo'ysak bo'ladi, M1 bilan M3 parallel. Balkim M2 ham bo'lib qolishi mumkin. Shuni bilish uchun nima qilamiz endi? Xo'p, top bo'ladimi o'zi mana bu yoqda burchaklar. Mana bu topsa bo'ladi. Mana bu yoq o'z-o'zidan M1 bilan M2 parallelligini aniq bilmaymiz-da. Xo'p, o'zi bizga L2 bilan L3, M1 bilan M3 da parallelga kelib chiqib qoldi. Unisini o'rtadagini topa olmaganimiz uchun mana bu joyda hozir biz topa olmaymiz-da. Aniq emas. M1 bilan M2 yoki mana bu L2 bilan L2 bilan L3 parallelligidan aniq bilmaymiz. Birorta burchak berilmagan. Demak, bo'ldi. Mana shuni o'zi. Mana shu ikkalasi bir-biriga parallel burchaklar, parallel to'rtchiziqlar ekan. Bunisi ham shunday ikki parallel to'rtchiziq. Endi ba'zi masalalar beryapti. Mayli, bitta ikkitasini yechib qo'yamiz hozir. Bir xil o'zi aslida. Xo'p, mana aytaylik 54 ni ishlab qo'yaman. Ikkita parallel to'rtchiziqni uchinchi to'rtchiziq kesib o'tdi deyapti. Bilaylik, mana ikkita parallel to'rtchiziqlar bor. Mana ikkita parallel to'rtchiziqlar. Uchinchisi kesib o'tsin, mana. Uchinchisi kesib o'tibdi. Agar shunday holat bo'lsa deyapti, hosil bo'lgan ichki bir tomonlama burchaklarning yig'i ayirmasi deyapti. Ichki bir taraflama xohlaganini olamiz. Mana ichki tarafdan alfa, bunisini beta deymiz. Ichki bir taraflamalar yig'indisi mana alfa bilan ayirmasi 100 gradusga teng ekan. Xo'p, bizga shunday hodisa bordi. Ichki bir taraflama burchaklar yig'indisi 180. Alfa bilan betaning yig'indisi 180 gradus. Ikkalasini shunday sistema orqali qo'shib bo'lsak, betalar ketadi-da. Ikkita alfa esa 280 gradusga teng, alfani topadigan bo'lsak 140 gradusga teng ekan. Bu burchaklarning kattasini toping. O'zi kattasi o'zidan chiqib qoldi 140 gradus. Ana shunday misollar, demak 58, 59, xo'p, mayli, 58 dan tashlab ketamiz. A va B to'g'ri berilgan. A to'g'ri chiziqda ko'rsatilgan tartibda A, B, C nuqtalar. Xo'p, A bilan B ikkita, demak A bilan B to'g'ri chizib olamiz.
mana bu A, bunisi B. Mana A bilan B. Bunisi A ekan, bunisi B. A to'g'richiqda ko'rsatilgan tartibda ABC nuqtalari olindi. Mana ABC nuqtalar olamiz. Bu yoqda A nuqta olamiz. Mana bu yoqdan B nuqta olamiz. Mana bu yoqdan qandaydir C nuqta olamiz. B to'g'richiqda esa D nuqta olindi. Bitta D nuqta olindi. Aytaylik, mana shu yerdan D nuqta olindi. Agar ABD burchak ABD A mana bu yoqda B va D ga qarab boramiz. Mana ABD bo'ldimi? O'rtadagisi bu burchak bo'ladi bizga. Kerak burchak mana bu. Mana shu burchak 70 gradusga teng ekan. ACD A dan C gacha borar ekan, ana C gacha borar ekanda, keyin D ga qaytib kelar ekan. Mana ACD burchagimiz 45 gradusga teng ekan mana bu. Teng bo'lsa BDC burchakini toping deydi. BDC bo'ladigan bo'lsa, demak mana bu burchak ekan X. Buni shunday ham topib qo'ysak bo'ladi. Qarang, mana bu 45 gradus. Mana bu yerda 45 gradus berilgan. 45 gradus bilan ichki almashinuv uchun topib olamiz. Shuni ikkinchi tarafida mana bu yerda burchak bor, ha? Demak, bu ham nima gradus? 45 gradus. Endi ikkinchisi bilan olamiz. Boshqasi bilan, ha? Mana bu bilan x plus 45, mana ikkalasining jamisi ichki almashinuvchi. Tushunali? Ichki tarafda va almashib turibdi, mana ikki tarafda joylashgan. Xo'p, 70 gradus teng ekan, demak x plus nechiga? 45 gradusga. X topadigan bo'lsak, 70 dan 45 ni ayirib qo'ysak bo'ladi. 25 gradus ekan. Javob o'z-o'zidan kelib chiqib qoldi. Xo'p, demak, umumiy mavzu haqida tushunchalar, misollar shulardan iborat edi. Demak, qolganlarni o'xshash misollar qoldi. Bularni o'zimiz mustaqil ishlab qo'yishimiz mumkin.